Xonanda Munisa Rizayeva o'zining muxlislariga kelin salom qildi. Chunki bu yil Munisa Rizayevaning birinchi hayiti hisoblanadi. U Instagram sahifasida shunday yozib qoldirgan: "Bu hayit bayrami men uchun o'zgacha. Sababi kelin sifatida qarshi olayotgan birinchi hayit ayyomim bu. Barchangizga hayit ayyomi muborak bo'lsin", dedi. Sizga ham hayit ayyomingiz muborak bo'lsin. Bugun mening birinchi hayitim. Shu uchun aziz muxlislarim, sizlarga kelin salom qilib bermoqchiman. Tog'u toshni kim qilgan, ikki gulni bir qilgan. Kelin salom qiladi, ibo bilan ikiladi. Qabul aylang parvardigorimga salom yor yor. Tog'u toshni kim qilgan, ikki gulni bir qilgan. Kelin salom qiladi.